al muntasir siyratini o'qiyotgandik bu kishi o'zlarini dadasini o'ldirib mutavakkilni o'rniga xalifa bo'lib o'tirdilar tarjima hollar bilan tanishdik endi u kishining hayotidagi imoratlar haqida mavzuga etilingan imoratlar avvalgi holdan o'zgarmadi deyarli ya'ni abbosiylarni birinchi asrida o'tdik afrika davlatida har xil imoratlar bor edi andalusda umaviylar mag'ribda idrisiylar iboziylar safariylar va hokazo shular deyarli o'zgarmadi chunki o'zi aslida muntasirni xalifaligi ko'p davom etmadi ham olti oy bor yo'g'i davom etdi imoratlar o'sha mag'rib diyorlari deydi mashriqda ham masalan tohiriylar imorati alohida bir o'zlaricha ular ham urug'aymoq bo'lib egallab olishgandi mashriq diyorlarini lekin ular alohida davlat bo'lib chiqmagan abbosiylarga tobi bo'lgan ular va faqat o'zlarini urug'aymog'idan tayinlanardi masalan o'sha tohirni bolalari navoralari va hokazo ammo safariylar imorati safforiylar mashq tomondan safariylaremas yani, safforiylar degan bir toifa chiqqandi ular endi boshlanayotgandi hali davlat tarzida ular ham mustaqil bo'lmagan yoki xalifaga qarshi chiqib o'zlarini ular ham davlatini hali tiklamagandi lekin o'sha safforiylar davlatiga asos solgan kishi yaqub ibn -Layz, as assafor kengayishni -e boshlagandi sijiston tomondan chiqib hirot diyoriga o'tdi u yerdan keyin o'sha hirot diyorini o'zini imoratiga qo'shib kengayishni -e boshlagandi andalusda ham shuningdek abdurahmoni saniyning bolasi muhammad ibn abdurahmon ya'ni al umaviy ularni imorati moviylar imorati bor edi ikki yuz o'ttiz sakkizinchi yildan beri davom etayotgandi u vaqtda andalusdagi musulmonlar barselonaga hujum qildilar ispaniyadagi shahar bu va uning chekka qismlarini egalladilar va ikki qal'ani fath qildilar so'ngra qaytdilar yana orqaga shaharga bosib kirishga kuchlari yetmadi musulmonlarni va u shaharlar nasroniylar qo'lida edi shuningdek mag'ribda idrisiylar imorati bor edi ular ham bir biri bilan ixtilofda edi ba'zan u mag'rib diyorlarining qishloqlari chekka joylari ali ibn umar ibn idrisga bo'ysunardi ba'zan esa qosim ibn idrisning bolalariga bo'ysunardi ya'ni idrisiylar oilasining o'zini ichki nizolari bu idrisiylar aytdik ahli baytdan chiqqan bir toifa ular o'sha yerlarga qochib borib qolib davlat tashkil qildilar uni ustiga abdurazaqul fihriy degan havorij safariylarni bir qo'zg'olonchisi chiqdi keyin ali ibn umar ibn idrisni yevropaga qarab qochishga majbur qildi u havorij lekin fos mintaqasi ahli ya'ni o'sha mag'rib diyorlardagi shahar bu ham bu kishini chaqirdilar ya'ni uni jiyanini chaqirdilar yuqoridagi ali ibn umarni jiyanini uki yahya ibn yahy ibn umar edi va unga bayat berdilar va u kishi umri bo'yi havorijlarga mag'rib diyorlarida urushdilar oxiri robbiy ibn sulaymon ikki yuz to'qson ikkinchi yilda u kishini qatl qildi shuningdek safariylarni havorijlar bular ham imorati bor edi sejli mintaqasida mag'ribda ularni boshlig'i maymun ibn baqiya degan odam edi uning hukmi ham ikki yuz yigirma to'rtinchi yildan ikki yuz oltmish uchinchi yilga qadar davom etdi va ular ham o'zlarini xos ishlari bilan ovora edilar ya'ni ham yana iboziy havorijlar bor edi tahurt mintaqasida ularni boshlig'i aflah ibn abdulvahob degan kishi edi ikki yuz sakkizinchi yildan ikki yuz ellik sakkizinchi yilga qadar ellik yil hukm qildi va ular ham o'zlarini ichki masalalari bilan ovora edi tashqariga unchalik zararlari tegmagan yana tunisda ag'labiylar davlati bor edi ahmad ibn muhammad ibl avval muhammaddil avval abul abbos hukm qilardi ikki yuz qirq ikkinchi yildan ikki yuz qirq to'qqizinchi yilga qadar davom etdi va ag'labiylar italiyani janubiy tomonidagi saqliya orolida jang qilardi musulmonlar bular ya'ni ag'labiylar xristianlarga qarshi orolda jang qilishgan va o'sha janglarda abbosiy qo'mondon yoki o'sha qo'mondon abbos ikki yuz qirq sakkizinchi yoki qirq yettinchi yilda vafot etdi qo'mondon abbos odamlar o'zlariga uning o'g'li abdulloh ibn abbosni boshliq qildilar u kishi saqliya orolida bir qancha qal'alarni fath qilishga muvaffaq bo'ldilar besh oy o'tgandan keyin ag'labiylar orolga yangi amir jo'natdilar o'zlaridan xofaja ibn sufyon degan amirni yana yangi imorat chiqdi yaman diyorlaridan banu ziyod imorati edi va ularning poytaxti zubayd shahri edi yamanda bu ularning amiri ibrohim ibn muhammad ibn abdullah ibn ziyod ziyodiylar deyiladi bularni va ikki yuz qirq ikkinchi yildan ikki yuz sakson to'qqizinchi yilga qadar hukm qildi bu davlat shuningdek yana sanoada ya bu San ya ham yamanda banu yafur degan davlat chiqdi shubam degan mintaqadan boshlandi bu davlat keyin sanoani egallab oldi asad ibn abu yafur al havoliy degan kishining zamonida banu ziyoddan bu ham va bu davlatga ibrohim yafur degan kishi asos soldi shuning uchun ham buni yafuriylar davlati deyilinadi bu davlat hijriy ikki yuz yigirma beshinchi yildan ikki yuz oltmishinchi yilga qadar mana yani shu kishining ibrohim yafurning boshchiligida davom etdi endi mana ikkinchi xalifa abbosiylarni askariy nufuz zamonidagi va umuman olganda esa o'n ikkinchi xalifa abbosiylar tarixidan hisoblasak u o'n ikkinchi xalifa al mustain billah uning ismi ahmad ibn muhammad al mutasim demak Mu mutasimning o'g'li bu va yuqoridagi muntasirni amakisi bo'ladi bu mana yani shajarani biz tashladik ko'rsanglar bo'ladi shajaradan aslida bu motasimni bolalari mana e, biri mutavakkil edi mutavakkildan muntasir chiqdi va yana mutasimni bolalaridan biri ana shu mustain edi mana demak hozir nimani motasimni nevarasi qatl qilingandan keyin uni maa o'g'li yana o'sha nimani muntasirni amakisi mustain billa xalifa bo'ldi muntasir vafot etgandan keyin turkiy askarlar qo'mondonlari qo'rqdilar xalifalikni mutavakilning bolalaridan biri olib qo'yishligidan nimasidan qo'rqadi buni agar chunki mutavakkilni bolalari olib qo'yishsa turklardan qasos oladi ular chunki turklar mutavakkilni o'ldirdida aslida yuqoridagi muntasir ham o'sha mutavakkilni bolasi edi lekin endi otasiga xiyonat qildi shuning uchun ular endi mutavakkilni bolalarini qo'yishdida turklar mutavakkilning ukasi mustainni ya'ni uning ismi ahmad ibn muhammadil motasin ya'ni ahmad ismi shuni o'zlariga xalifa qilishdi bu muntasirning amakisi yuqoridagi xalifani ya'ni musta'in hijriy ikki yuz yigirma birinchi yilda tug'ilgan uning onasi umuvalat chu'ri edi aslida mana qarang hammasi xalifalar chu'rni bolalari Yani, takror aytamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini bir ma'noda shunaqa sharlashgan ulamolar churi o'zining hojasini tug'adi deyilganda mana bular amalga oshgan churilar hammasi ularni bolalari xalifa bo'lib ketdi mana o'zini hojasini tug'igandek gapda bu va uning onasi mahoriq degan ayol edi xalifa mustain ko'rinishi yoqimli odam oppoq ranglik yuzida sipkillar bor alsax tili chuchuk odam edi va yaxshiliklari fazilatlari ko'p arab tilida balog'atlik adabni biladigan ya'ni she'rlar shoirlarni uslublarini biladigan kishi edi va keng yenglik libos kiyishlikni birinchi bo'lib mana shu halifa mustayin paydo qilgan mana haligacha qarasangiz arab diyorlarini ba'zi qismlarida misrda shunga o'xshagan diyorlarda yengi keng jarabiya ya'ni ko'ylak kiyishadi sufilar odatda shunaqa kiyadi turklar ham shunaqa kiygan shuni birinchi bo'lib mana shu xalifa chiqargan ekan ya'ni xalifa yani mustain bu diniy libosdek bo'lib qolgan hech qanaqangi dinga aloqasi yo'q narsa buni kiyimni yengini keng qilib kiyish ya'ni mustain turk qo'mondondan otamish deganini o'ziga vazir qilib oldi va har qanday muhim ishlarni unga topshirardi hattoki o'zining o'g'li abbosni tarbiyasini ham o'shanga topshirib qo'ydi otamishga va keyin endi halifani o'g'li meni qo'limda deb u otamish ko'p pullarni isrof qilib tashladi hattoki xalifadan ko'p xarajat qilib yuborgan deyilgan natijada qolgan turk qo'mondonlar bu otamishga hasad qildi sen xalifani o'g'lini tarbiyalayapman deb yeb ichib yuoryasan deb o'zlari ham yeb ichadi aslida lekin endi unga alamlari kelgan va undan xalos bo'lishlikka harakat qila boshladi qolgan turk qo'mondonlar oxiri uni o'ldirishdi işte, otamishdi işte. keyin e, mustain xalifa yana bir turk vaziri o'zini qo'mondoni vasifni ahvoz mintaqasiga amir qildi va bug'o as degan bu ham turk qo'mondoni uni falastinga amir qildi keyin mustain bilan xalifa ya'ni turk qo'mondoni vasif ikkalalarini fikri birlashdi va bug'oz sog'ir bu ham turk qo'mondoni bu uchalalarining fikri birlashdi yana to'rtinchi bitta turk qo'mondoni bor edi u ham bir katakon bo'lgan bog'ir degan uni o'ldirishga harakatni boshlashdi ular endi turk bo'lib turib nimaga o'zini turk oshnasini o'ldiryapti desangiz o'zlariga nufus tayyorlagan ular ham ya'ni muxoliflarni iloji boricha kamaytirib kamaytirib xalifani oldida bitta o'zi qolib keyin kerak bo'lsa xalifani ham o'ldirib o'zi xalifa bo'lib olish niyati bo'lgan har birini ularni shu uchun xalifa bilan birlashyaptida boshqa bitta turk sarkardaga qarshi uni yo'q qilishyapti endi xalifa uni yo'q qilishligini sababi ma'lum xalifa ham ayni shuni istagan bitta bitta ularni bir biri bilan urib yiqitib qo'mondonlarni oxiri keyin o'zi qolishni istagan lekin u qo'mondonlar ham ahmoq odamlar emas edi ular ham xalifani shunaqa qilmoqchiligini bilardi oxiri shu uchun bitta bitta xalifa bilan birlashib muxoliflarni yo'qotishganda <laughs> keyin xalifani o'zida ham oxiri yo'qotib qo'yishgan o'tamiz buni hali bu bog'irni o'ldirishayotganini sababi katta qo'mondonlardan an yuqorida otamush kuchayib ketganda uni o'ldirishdiku shunga o'xshash bog'ir <laughs> ham kuchayib ketgan bo'lgan va bu bog'ir <laughs> xalifa mutavakkilni o'ldirishda shaxsan ishtirok etgan qo'mondonlardan edi shuning uchun ham bundan qo'rqqan xalifa mana mustain meni ham o'ldiradi deganda shunday qilib oxiri bu bog'irni o'ldirishdi hijriy ikki yuz ellik birinchi yilda endi asosan ikkita kattakon qoldimi birinchisi vasif ikkinchisi falastinni amiri bo'g'o bu bo'g'o sog'ir deyilnardi bog'o kabir degani ham bor edi bo'g'o kabir degani o'lib ketgandi u bu ham turk sarkarda bo'lgan ikki yuz qirq sakkizinchi yilda o'lib ketgandi u va uning o'g'li bor edi muso ibni bog'o al kabr deyilnardi u ham katta qo'mondon bo'lib yetib chiqdi dadasini o'rniga keyin bu yerda tohiriylardan yana bir katta sarkarda bor edi tohir ibn abdullah tohir u ham o'ldi o'sha yili ikki yuz ya'ni qirq sakkizinchi yil keyin mustain uning o'g'li muhammad ibn tohirni xurosonga bosh qilib qo'ydi va muhammad ibn abdullah tohirni iroqqa bosh qilib qo'ydi shunday qilib turk askarlar halifa ularni yo'q qilishga harakat qilayotganini sezdilar va halifaga o'zgardilar ya'ni uni aytganini qilmay qo'yishgan unga piching qila boshlashgan halifaga shunda halifa bulardan qo'rqib bag'dodga qochib ketdi asli qayerda edi samurroda edi aslida xalifalar askariy shaharda lekin qochib bag'dodga ketdi keyin mustayin turklar uni izidan odam jo'natdilar xalifani qaytarib olib kelishli uchun qarang yani, xalifa o'zini qayerda yashashligigacha o'ziga o'zi hukmron bo'lmagan turk sarkardalar unga hukmron bo'lgan yo'q samuoda yashaysan degan xalifaga savol u turklarga nima nimanaf xalifa qayerda yashashligini e. ular bilgan agar xalifa bag'dodda yashasa bog'dod ahlidagi arablar bilan boshqalar bilan kuchayib oladida bizni yo'q qiladi degan samuradagi turklarni shuning uchun turklar xalifani bag'dodda yashashligiga qo'yishmagan samurada yashaysan bizni oldimizda ko'zimizni de oldida yurasan deganda de. shunday qilib xalifaga mana buyruq qilishdi qaytib kel dedi va undan rozilik so'rashdi ya'ni tinchgina biz bilan rozi bo'lib yashang deganda de, xalifaga xalifa qabul qilmadi bu gapni keyin ular samuroda qo'zg'olon ko'tardilar olomonlarni xalqni qo'zg'agan ya'ni va qamoqxonalarga kirdilarda qamoqxonadagilarni chiqarib yubordilar mana qarang ana shuning uchun tarix o'qiyapmiz biz hozirgi zamonda ham har qanday qo'zg'olon vaqtida podshohlar ana shunaqa qiladi qamoqdagi bezorilarni chiqarib yuboradi ular chiqib odamlarni talamon qiladi odamlar keyin davlatga yopishadi ey qaranglar deydi davlat aytadiki qarasak unda de jiminglar deydi man aytdikku misrda xuddi shunaqa bo'lgandi qadimdan qo'llanib kelgan siyosat ekan bu narsa demak birdaniga qamoqxondagi bezorilarni chiqarib yuborishadi turklar shunaqa qildi mana va o'sha qamoqxonada xalifa mutavakkilni o'g'li ham yotardi ikkita o'g'li motaz bilan muayyat bular aslida valiy ahd edi mutavakkildan keyin lekin mutavakkilni turklar o'ldirishgandan keyin mana buni qamoqxonaga tiqib tashlagan ular valiy ahlarida mo'taz bilan muayyatni endi hozir nima qilyapti ular turklar mustain ularga bo'ysunmay qo'ygandan keyin boshqa ularni mana muxoliflarini qamoqxonadan chiqarib yuboryapti o'sha bilan xalifani bug'moqchi bo'lishyapti şey ya'ni mo'taz va muayyat bilan bular ham valiy ahdda aslidata taal bolalari edi bular va mo'tazga bayat berishdi bu yoqda xalifa turibdi qarang mustain mu'tazni amaksi bo'ladi o'zi u lekin endi turklarga bo'ysunmay qo'ygani uchun u mustain u shunday chetga chiqarib tashlashdi yursang yuraver bag'dodda deb mo'tazga bayat berishdi turklar mo'tazning ishi kuchaydi ammo bag'dod mustainga bergan bayatida vafodorligicha qoldi demak hozir ikkita xalifa bo'lib qoldi yana tabiiyki ikkinchisi tan olinmaydi xalifa deb ya'ni mo'taz chunki hali birinchi xalifa tirik hali uni um, amakisi mustayin shuning uchun ham bag'dod ahli vafo qilib mustayinni bayatida turdilar mo'taz o'zining ukasi abu ahmadni amakisi mustayin bilan urushga jo'natdi yani qarang mana bu gaplarda ham doim aytamizu biz qaysi dinda bor bunaqa qilish taxt talashib amaki bilan urushish ya'ni u shariy xalifa amaki bog'iy bo'lsa ham mayli dinda bu hech qaysi dinda yo'q lekin shunga qaramasdan ana shu narsalarni islomiy xalifalik sanaladi xato bo'lsa ham kamchilik bo'lsa ham odamlarni nima bo'lganda ham diniga aralashmagan ular qo'yib bergan din bilan yashashligiga buni aytishimizdan maqsad shunday qilish kerak emas agar aytaylik ana shunaqangi xalifalik tiklangan taqdirda ham xohlamasak ham lekin o'shanga bo'ysunamiz natijada shunday qilib bog'dodliklar bilan samuroliylar o'rtasida urush boshlandi bag'dodda xalifa tarafdorlari bor ularni sarkardasi muhammad ibn abdullah ibn tohir husayn ibn edi samuroda esa turklar bor mo'tazga tobiylar ularni sarkardasi ibrohim abu ahmad ibn mutavakkil yuqoridagi mo'tazni ukasi bu ana yani shunday qilib abbosiylarni o'zini mana ikkita oilasini o'rtasida katta jang bo'ldi uzoq yillar jang bo'ldi odamlar ham bezor bo'lib ketgan bundan tijoratlar to'xtagan ziroatlar to'xtagan hamma narsa parokanda bo'lib odamlar ham oxiri nola qilishni boshlagandan keyin muhammad ibn abdullah tohir ya'ni xalifani yonida yurgan sarkardasi bu mustayinni yonidagi xalifani qanoatlantirgan o'zizni xalofatingizdan voz keching va o'sha jiyaniz motazga topshiring xalifalikni aks holda bu janjallar tugamaydi degan xalifa mustain muvofiq bo'ldi bunga faqat shartlarim bor degan taslim bo'laman shartlarini yozgan ya'ni u shartlari tabiiymaslan menga teginmaysizlar qamoqqa tiqmaysizlar har qanday podshoh qo'rqadida uni podshohlikdan tushgandan keyin eski jinoyatlar bilan uni jazolashadi shuning uchun ham shart oloyai teginmaysizlar degan shartlarni olib olgan taslim bo'ldi va xalifalikdan tushib mustain mo'tazga topshirdi bayat berdi amaki jiyaniga bayat beryapti ya'ni va xalifa bayat berganini ko'rgandan keyin xalifani tarafdorlari bog'dod ahli ham mo'tazga bayat berdi shu bilan bu janjal tugadi keyin mustain bo'ldi endi men makkaga ketay degan men mana sizlarga istaganinglarni berdim xilofotni tinch qo'yinglar <laughs> men makkada borib <laughs> yashayman o'sha yerlarda degan qo'rqqanda u bog'dodda yoki o'sha şey, samuroda yashashlikdan turklar uni qo'ymasdi chunki baribir ham ha makkaga ketishlikka ham qo'ymadi chunki qo'rqishgan makkaga borib olib makkaga borgan hojilardan foydalanib o'ziga jamoat tuzadi bu degan va basraga e ketay dedi unda basraga e ketishga ham qo'yishmadi u yerda ham tarafdorlari bo'lganda xalifa mustaynni keyin vositga ketdi bu ham iroqdagi bir shahar o'sha bog'dodni yaqinida ha mayli ko'zimizni oldida bu deb ruxsat berishgan vositga borishligiga lekin vositga ketgan zahoti yangi xalifa mo'tas bu sobiq xalifa mustainni ortidan uni o'ldirishga odam jo'natdi olti oy yani, to'qqiz oy o'tib xalifalikdan yani, tushgandan keyin qarang to'qqiz oy o'tib amakisini va o'sha sobiq xalifa mustainni ya'ni o'ldirishga odam jo'natyapti yangi xalifa jiyan u mo'tas mana bu xiyonat bo'ldi chunki teginmayman deb va'da berib shunga binoan halifalikdan tushirishgandi mustayinni hijriy ikki yuz ellik ikkinchi yilda shavol oyining uchinchisida mustayinni shunaqa qilib o'ldirishdi aslida hijriy ikki yuz ellik ikkinchi yilning o'zida muharram oyini to'rtinchisida xalifalikdan tushgandi demak to'qqiz oy mana rostdan to'qqiz oy o'tib o'ldirishdi uni xiyonat jazosiz qolmaydi hozir ko'ramiz oxirida mu'tazni o'zidah mana shunaqa qilib xiyonat qilib o'ldiradi turklar demak kim birovga chuqur qassa o'zi ham tushadi o'shanga shunday qilib mana mo'taz xalifa bo'ldi endi mustayin ketdi ammo endi mustayinni xilofotidagi g'azotlarga qarasak mustainni xilofat zamonida vasifi turkiy turkiy qo'mondon vasif rum diyorlariga g'azot qildi hijriy ikki yuz qirq sakkizinchi yilda va yana jafar ibn dinor ham yozgi jangchilar bilan hijriy ikki yuz qirq to'qqizinchi yilda rumga g'azot qildi qiziq ekanda qarang bu yoqda bir birini ham go'shini yeyaverishar ekan bular turklar abbosiylar o'rni kelganda kofir bilan ham jihod qilib ketaverar ekan yani ana shuni aytyapmiz biz shu ularni bir birini go'shtini yeyishini boshqasini deb jihod tark qilinmaydi mana shu joyi kerak bizga hozir ana shu şu, shuncha tarix o'qishimizdan bizga asosiy kerak joyi bir birovni go'shtni yeganini deb uni safida kofir bilan jang qilishlik hech qachon tark qilinmagan ulamolar hech qachon tark qilmagan uni va ummat ham hech qachon tark qilmagan bugun kelib faqat saroy mullalar mana shu gapni chiqaryapti agar bir jihod maydonlarida ikkita bir amir bir birini go'shtini yeayotganini ko'rib qolsa mana ahvol deydi hop Ahu, bu ahvol yoqtirmaymiz bu ahvolni lekin bu uchun endi umuman jihod yo'q degani emas kofirga jihod davom etaveradi bir birini go'shini ham mana rumliklar bilan jang qilib yuribdi turklar abbosiylar va umar ibn abdulloh ibn aqto degan kishi ham boredi katta musulmon sarkardalaridan bo'lgan u kishi ham g'azotga izn so'radi va katta bir kuch bilan rumga jangga bordilar va malatiya shahri hozirgi turkiyadagi o'sha yerda yaqin joyda rumga yo'liqdilar va urush bo'ldi juma kuni rajab oyining yarmida hijriy ikki yuz qirq to'qqizinchi yilda va shu jangda yuqoridagi musulmonlar amiri ibn aqto shahid bo'ldilar haqiqiy jang bo'lyapti shahid bo'ldi va mingga yaqin musulmon ham shahid bo'ldi demak katta jang rumliklar bilan bu xabar armanistonlik yana bir musulmon sarkarda bor edi unga yetib bordi ali ibn yahyol armaniy degan u kishi armanistondan qaytayotganedi jangdan musulmonlardan bir jamoati u kishini qo'l ostida edi o'shalar bilan rumga g'azotga bordilar musulmonlarni mingtasi shahid bo'lganligini eshitib g'ayrati qo'zib ketgan u kishini ya'ni rumdan intihom olishlik uchun rumga jangga bordilar u kishi ham shahid bo'ldilar va u kishiga qo'shilib yana to'rt yuzta musulmon ham shahid bo'ldi ha, buning sababi bular hozir ixtiyoriy jangchilar xalifalar bir birini go'shtini yeb yotibdi u yoqda ular katta kuch tashlamagan rumga shuning uchun ham musulmonlar hozir bu yerda yutqizib qo'ydi ikki marta yutqizdi degani qanday endi siyosiy jihatdan shahid odam hech qachon hech narsani yutqizmaydi aslida ana shuni ta'sirida bag'doddagi omma xalq qo'zg'olon qilib yubordi sizlar bir biringlarni go'shinglarni yeb o'tiribsizlarmi u yerda musulmonlar bo'lsa u yerda shahid bo'lib ketyapti kuch jo'natmayapsizlar musulmonlarga deb tabiiyda endi bir ming to'rt yuzta odam shahid bo'lib ketgandan keyin ularni ortidan qolgan bola chaqalari qavm qarindoshlari arami keladi ularni va xalifalar yengiltaklik qilardi musulmonlar bo'lsa chegaralarda urushib yuribdi odamlarni alami keldi bundan va xalifalar o'zlarini ichki muammolari bilan ovora bir birini o'ldirgan ota bolasi va pul to'dalash bilan ovora ular natijada keyin bag'doddan mana boy badavlat odamlar ko'p pullarni to'daladilar musulmonlarni chegaralariga jo'natib o'sha yerda jang qilishlik uchun mana shu bir musulmonlarda ozroq bir mag'lubiyat bo'lgandan keyin natijada xalifani zaifligi sababidan ko'p qo'zg'olonlar bo'la boshladi davlatda qo'mondonlar davlatni egallab olgandi mustabid bo'lib ketishgan va xalifani ham egallab olishgan hattoki shunda shom ahli himis shahridagilar o'zlarining qo'mondonlari boshliqlariga e, qo'zg'olon qildilar hijriy ikki yuz qirq sakkizinchi yilda ko'p har xil yana janglar bo'lib o'tdi qo'zg'olonlar va himsdan ikki yuz qirq to'qqizinchi yilda hokimni haydab yuborishdi odamlar yana yangi hokim keldi ikki yuz elliginchi yilda unga ham qarshi chiqishdi uni ham yana haydashdi shunda shomliklarga muso ibn bug' al kabir ularni tinchitishlik uchun jangga bordi va rustan yerida ikki yuz ellik birinchi yilda jang bo'lib o'tdi shu jangda himisni ashroflarini asir olindi oxiri ya'ni ularni qo'zg'olonchi kattalarini asir olingan va keyin ular tinchidilar kattalari asir olingandan keyin halifa mustayinning hayotida bo'lgan qo'zg'olonlar endi kufada har doimgidek bir ahli baychi chiqdi qo'zg'olon qilib abu husayn yahyo ibn umar ibn yahyo ibn husayn ibn zayd ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu tolib husayn roziyallohu anhuni na navarasini na, navarasini na o'g'li bo'ladi bu bu kufadagi baydul molni o'g'irlab ketdi g'animat qilib ketgan ya'ni qizigqda qarang shunday rasululloh sallollohu alayhi vassallamni nasli hali bo'lib ham unaqangi uzoq zamon o'tmagan odam demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan bo'lsa ham agar dunyoparast bo'lsa dunyoparast bo'laverar ekan ma ahli bayt davosi bilan va yana a, biz o'zi xalifa bo'lishimiz kerak degan davo bilan bu ham o'zi aslida noto'g'ri endi uni ustiga ustak baytulmolni o'marib ketish nima degani bu baytul mol ahili xalifalarniki emasku baytulmol musulmonlarnikiku kufadagi baytul molni o'marib ketdi bu kishi va o'zi ozidi ham baytulmoldni hech vao yo'q ediham o'zi va qamoqdan qamoqdagi mahbuslarni chiqarib yubordi bu ham shu o'ziga ularni bir atbo qilish uchun chiqarib yuborganlar va har doimgidek nima qilmoqchisiz desa oli muhammaddan rizoga bayat berishga chaqiraman deb chiqdi u kishi ham biz aytdik rizo yo'q odam o'zi kim agar xalifa bo'lishni istasa ana shu rizoga bayat beramiz deb chiqaradi va ko'p odamlar ergashdi hammasi ular rizo deganda o'zini nazarda tutardi shu ahli paytdagilar rizoga bayat beringlar oli muhammaddan derdi u kim desa indamanglar keyin bilasizlar degan oxir oqibat maqsadlari nima menman o'sha degan gap bo'lardi tagida uni ko'p odamlar ergashdi endi ahli bayt deb ergashganda odamlar tushunmaydi lekin oxiri mag'lub bo'lib qatl qilindi u kishi ikki yuz elliginchi yilda nima kerak edi endi mana shu qo'zg'olon qarang o'ziga qo'shib qancha odamlarni ham qatl qilganlar qatl qilinganda ham juda xunuk sur'atda qatl qilinganlar u kishi ham xuddiki mana o'sha katta bobolari husayn roziyallohu anhu shu to'polonlarni deb kallalari uzilinib shaharma shahar şağır yurgandek u kishini ham mana shu kichkina husaynni ham abu husayn yahyo ya'ni husayn emas abul husayn kallalarini uzib samuroga olib kelishgan samurodan bog'dodga olib borishgan bog'doddan keyin askarlarni o'rtasiga uni boshini nayzaga suqib ibrat bo'lsin deb hammaga oylab boshini nima qilib qo'yishgan ko'rgazma qilib oxiri qo'mondon tohiriylarni nasldan bir qo'mondonni oldiga olib kirilinganda odamlar u kishini tabriklagan qutlug' bo'lsin sizga katta g'alaba ko'p yillar qo'zg'onchilik qilganda bu kishi ya'ni abu abu husayn yahyo deb tabriklashganda de, shunda ulamolardan bir kishi qo'mondon oldiga kirib unga nasihat qilgan siz shunday narsa bilan tabriklanyapsizki agar rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirik bo'lganlarida bunga yig'lardilar deganlar xafa bo'lardilar chunki rasulullohni baribir nasillaridanda bu odam tabriklanadigan narsa emas bu degan sizga amir hech qanday javob qaytarmagan to'g'rida haqiqatdan ham nima bo'lgan taqdirda ham kallani uzilganligiga xursand bo'lib bilan tabriklanmaydi ya'ni xullas mana shu kishi mana yahya ibn umar ahli baytdan chiqqan qo'zg'olonchi shuningdek tobariston tomondan yana bir qo'zg'olonchi chiqdi bu kishi ham ahli baytdan endi bunisi hasan roziyallohu anhuni naslidan hasan ibn zayd ibn muhammad ibn ismoil ibn husayn ibn zayd ibn al hasan ibn ali ibn autolib tepadagisi husayn roziyallohu anhui zurriyotdan bo'lsa bu hasan roziyallohu a bular nimaga chiqavergan qo'zg'olon qilib bular aytishganki birinchidan to'g'ri qarz bir qo'ldan chiqmaydi ikki qo'ldan abbosiylar ham ko'p zulm qilgan ahli baytga sizlar xalifa bo'lish niyatinglar bor deb ularni qamoqqa tiqavergan o'shandan ular oxiri to'yib ketgandan chiqqan janjal qilib keyin ularga oyliklarini bermagan aslida oylik berishga ham muttaham emas davlat ularga lekin insof qilish kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ahli baytlari zakot olishi mumkin emas davlat ularga oylik ajratish kerak faylardan o'ljalardan ya'ni qanimatlardan mana shuni bermay qo'yishgan shuning uchun bular to'pon qilib chiqaverardi va chunki mana xalifa muhammad ibn abdullohni tohi i husaynga bergan yeri bor edi o'sha jihatlarda o'shani olib qo'ymoqchi bo'lgan bu ahli baytni qo'lidan yerlardi keyin mana shuni deb ahli bayt qo'zg'olon qildilar va o'zlarini shu boshliqlari yani hasanga chaqirganlar ya'n yuqoridagi hasana muhammadga va unga bayat berdilar seni boshliq qilamiz deb uning atrofida daylam qabilasidan bir guruh jamoat to'dalandi bu hozirgi mana kaspiy dengizi bo'yi mintaqalari shu daylam mintaqalari deyiladi o'sha yelarda o'zi alaviylar davlat tashkil topgan hozirgi turkmaniston hududlarida davlati ya'ni o'sha o'shaanhui naslidan chiqqanlar davlati keyin ular yurish qildilar mana yani shu ahli baychilar va sulaymon ibn abdulloh ibn tohir osha toboristonni amiri bor edi xalifa mustayin tomonidan qo'yilgan shunga g'alaba qildilar keyin hozirgi irondagi ray shahriga kirib keldilar va u yerdagi abbosiylarni ham chiqarib yubordilar tohir ibn husaynning zurriyotini lekin keyinchalik bu kishilar ham qatl qilinganlar hech bir baraka topmagan ahli bayt men podshoh bo'laman deb chiqib hech qachon baraka topmagan shuningdek qazvin tomonidan ya'ni mana hozirgi iron mintaqalari kaspiy dengiz bo'yi mintaqalar va zanjon tomonlaridan yana bir ahli baytdan qo'zg'olonchi chiqdi husayn ibn ahmad ibn ismoil ibn muhammad ibn ismoil al arqod ibn muhammad ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu tolib husayn roziyallohu anhu zurriyotdan buni kavkabiy deyilnadi laqabi kavkabiy degan u kishini qo'zg'oloni ham ko'p yillar davom etgan hali yana keladi keyingi halifalar zamonida ham ray shahrida ironda yana bir ahli baytdan qo'zg'olonchi chiqdi bu eng yomoni arafa kuni chiqqan bu odam ya'ni haj kunlari mana arafa kuni ahmad ibn iso ibn husayn sog'ir deyiladi ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu tolib husayn roziyallohu anhu bo'lgan odamlarga hayitni o'qib berdi va bu ham doimgidek o muhammaddan rizoga bayat berishga chaqiraman deb chiqdi va muhammad ibn ali ibn tohir qo'mondon edi abbosiylar tomonidan uni yengdi mag'lub qildi so'ngra rayga qaytib bordi abdulloh in yoki aziz abdulloh i aziz ray shahriga bordi va ahmad ibn isoni asir oldi yuqoridagi qo'zg'olonchini va uni nisaburga jo'natdi va u kishi o'sha yerda qatl qilindilar nisaburda bu mo'tazning xilofot zamonida bo'ladi lekin hozir mustainning zamonida bo'lsa ham shuni xilofotida ya'ni qo'zg'olon boshlangani uchun aytib ketildi deyapti xullas bu kishi ham qatil bo'ldi oxir oqibat yana bir chiqdi ahli baytdan kufadan chiqdi unisi husayn ibn muhammad ibn hamzat ibn abdullah ibn husayn ibn ali ibn husayn ibn abi abitolib bu kishi ham ana husayn roziyallohu anhuni zurriyotidan bu kishi ham o'sha rizoga da'vat qilib chaqiraman deb chiqqan lekin ko'p turmay u ham qatl qilindi bu qatlomlar ana shunaqa ahli baytd o'ldirilaverishi ularni battar qo'zg'agan chiqaverganda endi tabiiyda endi odam o'lib ketavergandan keyin qavm qarndoshlari qarab o'tirmaydiku ularni lekin sabr qilish kerak edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun aytganlar ahli baytga sizlarga olloh dunyoni bermaydi deganlar va makkada de, ismoil ibn yusuf ibn ibrohim ibn abdullah ibn Hassan ibn husayn ibn ali ibn abu tolib bu ham husayn roziyallohu anhu zurriyotdan bu ham ashaddiy bir katta zolim ahli baytdan chiqqan yani sarkardalardan makkadan chiqdi bu kishi odamlarga zulm qildi va madinaga ko'chib bordi keyin madinani hokimini haydab yubordi e, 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 u yerdan va makkada qilgan ishini qildi va odamlar yomon ko'rib qoldi u kishini chunki zolim zulm qilardi hammaga ahli baytdan bo'lish hech qanaqangi odamni zolim emasligini bildirmaydi balki mana ibrohim alayhissalomni ahli bayti haqida olloh o'zi qur'onda aytgankiadegan mening bu va'dam seni zurriyotingni peshvo qilaman degan va'dam seni zuriyotingdagi zolimlarga tegishli emas degan yani. ibrohim alayhissalomga aytgan alloh endi raululloh sallallohu alayhivassalamni zurriyotlari ham xuddi shunday bo'ladi mana masalan aytyapmiz hozir mag'rib diyorini podshohi ahli baytdan hozirgi marokko davlatini podshohi ahli bayt iordaniyani podshohi ahli baytdan malik husayn abdulloh husayn yani hammasi ahli baytdan ular quvayt podshohlari yani ham men adashmasam o'zlarini ular ham ba'zilari ahli baytdan deb iddao de, de, qiladi de, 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 de. nasl nasabi bor haqiqiy qog'oz varog'i bilan ularni lekin katta tog'ut bo'lib ketgan ular va haqiqatdan bog'dodiy ahli bayttanidi man bularni o'sha naslda o'zi husayn roziyallohu anhu naslidan xosatan husayn roziyallohu anhu naslida o'zi to'polonchilik bir xislati bor ular ya'ni mana husayn roziyallohu anhu zamonidan shunaqa qo'zg'olonchilar janjalchilar bo'lib kelgan shunday qilib keyin madinaga bordi madinadan jiddaga bordi hozir saudiyani poytaxti poytaxti emas poytaxtiemas shahari va tojirlarni mollarini talon taroj qildi bu ham mana qanaqa musulmonchilikka to'g'ri keladi musulmonlarni mollarini talon taroj qilish va qo'li nimaga yetsa hamma narsani talon taroj qila hatto hojilarni talon taroj qilgan deyilgan hajga kelgan hojilarni o'ldirgan deyilgan hojilarni va odamlarni arafada turishdan man qilib qo'ydi makka madinani egallab olib hajga kelganlarda arafaga turmaysan degan Ha, kofirlar ham buni qilmagan hajdan man qilmagan hozirgi tog'utlar ham masalan man qilmaydi va o'sha yili o'zini odamlarinigina arafada hajga turishlikka ruxsat bergan ismoil ibn yusuf va unga o'xshagan o'zining jamoatidan iborat mana shu odamlar ismoil ibn yusuf shu ahli baytdan chiqqan to'polonchi mana shu o'shalargina arafada turdilar va ko'p munkar ishlarni qildilar endi zolim deyiladi bu kishilarni olloh huzuriga ketdi olloh o'zi bularni hisobini endi beradi endi olloh o'zi bilan yaxshiliklariga musulmon odam bo'lsa baribir bular bir kunemas bir kun kechiriladi ammo imoratlar bo'lsa imoratlar avvalgidan o'zgarmadi o'sha şey mag'rib diyoridagi imoratlar idrisiylar ag'labiylar ummuviylar o'sha şey imoratlar bor edi